Assalomu alaykum bizani doimiy kuzatadigan onajon, xolajon, opa singillarimizga. Juda ko'pchilik so'ragan, juda ko'pchilik iltimos talablar bilan chiqqan весь magazin 199 ming va kichkina do'konimiz весь magazin 149 ming aksiyamizga shu bugundan, 11 maydan start berdik, opajonlar. Endi bemalol kelib do'konimizdagi hamma kiyimlarni, shunaqa kichkina do'konimizdagi hamma kiyimlarni, bu do'kon 199 ming, u do'konimiz 149 ming, скидка miz shu bugundan, 11 maydan 20 maygacha, opajonlar, boshlandi. Bemalol kelib ertalab 9:00 dan kechki 22:00 gacha скидка larimizdan foydalansanglar bo'ladi. Hammanglarni go'zal qizlarimiz, shirin so'z qizlarimiz kutib olishadi, opajonlar. Скидка mizga eng zo'r tovarlarimiz, zo'r, super yaxshi качество li штапель larimiz, juda zo'r вечерний ko'ylaklarimiz ham tushgan. Kelinglar, shoshilinglar, ovolinglar, kelganinglarga afsus qilmaysizlar. Javob.